Itlar insonning, ya'ni insoniyatning do'sti kabi sifatlar bilan tilga olinadigan mazkur jonivorlar haqiqatan ham yer yuzidagi boshqa bir hayvonlardan insonga bo'lgan do'stona munosabati va sadoqati bilan ajralib turadi. Insoniyatning dushmani hisoblangan diktator Adolf Gitler itlarga o'zgacha ko'z bilan qaragan. Aniqrog'i, u itlarni goh-gohida odamlardan ham ustun qo'ygan. Uning bu qarori ayrim paytlarda o'zini oqlagan. Germaniyada Gitler hukumat tepasiga kelishdan oldin ham itlar ustida tajribalar boshlab yuborilgan. Masalan, 1930-yilda Margaret Schmidt o'zining Leutenburgdagi uyida maxsus itlar maktabi ochadi. Gitler hukumat tepasiga kelgandan keyin, ya'ni 1933-yilda Germaniyada itlarga noto'g'ri muomala qilgan insonlarga qarshi yangi qonun chiqarilib, unda agar kimda-kim itga yomon munosabatda bo'lsa, u 2 yil qattiq rejimli qamoqxonada o'tirishi yozilgan. Gitler tabiatan xayolparastroq bo'lganligi barchaga tarixiy manbalardan ma'lum bo'lsa-da, uni itlar ustidagi tajribalari sir saqlangan. U Margaret Schmidt maktabiga misli ko'rilmagan miqdorda pul o'tkazadi va itlar ustida tajribalar boshlab yuboriladi. Tajribalarni esa shaxsan Gitlerning o'zi tekshirib borgan. 1934-yilgi SS qaydnomalaridagi yozuvdan: Führer itlaridan biri Gitlerga Mein Führer deb murojaat qildi. Yana birisi esa oq xalat kiygan odam og'zidan chiqqan harfni doskada o'z panjasi bilan ko'rsatdi. Itlarning gapirish va o'qishni bilishi juda yomon. Negaki Gitler odamlarni uncha xushlamaydi. Ushbu gaplar egasi bo'lmish ofitser SS xizmatida Gitler qo'riqchisi sifatida faoliyat olib borgan. Mana natija: gapirishni va o'qishni biladigan itlar. Ammo bularning so'nggi natijasi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Yuqoridagi voqeadan keyin odam va it o'rtasida telepatiya yordamida o'tkazilgan tajriba ham bo'lgan, ammo uning ham qanday natija bilan yakun topgani hech kimga ma'lum bo'lmagan.